Assalomu alaykum. Siz bilan yana turfa olam. Hozirgi video roligimiz hayvonot bog'lari, ya'ni zooparklar tarixidagi eng dahshatli voqea to'g'risida bo'lib, qonli ko'rinishga ega rasmlarni iloji boricha ko'rsatmaslikka harakat qilamiz. Hayvonot bog'lari insonlarga, xususan yosh bolalarga shodlik, o'zgacha bir taassurot ulashadi. Buni bilamiz. Vahshiy hayvonlar to'g'risida ilk taassurotlarni ham aynan ushbu maskan orqali yosh bolajonlarga yetkazamiz. Hech o'ylab ko'rganmisiz, zooparkdagi insoniyat uchun eng vahshiy hayvonlarning qafasdan tashqariga tasodifan chiqib ketganini. Endi shu vaziyatni tasodifan emas, bila turib yirtqich hayvonlarning odamlar tomonga yuborilishini tasavvur qiling. Bu dahshat, ayniqsa ular 20 dan ziyod bo'lsa. Shunday voqea 2011 yil 18 oktyabrda Amerika Qo'shma Shtatlarining Ohayo shtatida Zanesville shahrida sodir bo'ldi. Ushbu shaharda istiqomat qiluvchi Terry Thompson ismli kishi Ohayo shtatining qonunlarida xususiy hayvonot bog'i ochish mumkin emas degan bandning yo'qligidan foydalanib, shaxsiy hayvonot bog'i tashkil qiladi. Uni zooparkida faqat yirtqich hayvonlar, xususan sher, yo'lbars va ayiqlar, shuningdek 4 ta gepard va 2 ta qoplon mavjud bo'lgan. 9 ta ulak saxor sirtlon va 3 ta bo'rini ham ushbu yirtqichlar qatoriga qo'shish kerak. Terry Thompson Zanesville'da zoopark ochgandan keyin uning ishlari uncha yurishmay qoladi va u bankdan hayvonlar, aniqrog'i hayvonot bog'i uchun ko'p miqdorda kredit oladi. Qarz to'laydigan kun esa Thompson pulni topa olmaydi. Hayvonlarni sotishga qilgan harakat ham chippakka chiqadi. Bu esa Thompsonni og'ir depressiyaga tushirib qo'yadi. U Ohayo shtatining qonunlariga ko'ra hayvonot bog'idan ajralishi va o'zi ham ma'lum muddat qamalishi kerak edi. 18 oktyabr kuniga kelib, Thompsonning xotini u bilan qattiq janjallashadi va uni tashlab ketadi. O'zicha hamma narsadan to'ygan Thompson hamma hayvonlarni qafasini ochib yuboradi. Fojialar aynan shu kundan boshlangan bo'lib, 21 kishi hayvonlar qurboniga aylangan. Ular orasida 7 ta yosh bolani borligi hammasidan ham achinarli holat edi. Eng kuchli ovchilarning 3 kunlik xizmatidan keyin Thompsonning barcha qonxo'rlari zararsizlantirildi, ya'ni otib tashlandi. Keyingi videorolikda nimalarni bilishni istaysiz? Fikringiz biz uchun ahamiyatga ega. Thank you.